Dangasalikdan qanday qutulish mumkin? Bir kunda 5 vaqt namozni o'z vaqtida ado eting. Axir musulmon namozlarini to'liq o'qimaydimi? Yo'q, aslo bunday bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, dastlab bir mahal, keyin 2, 3 qilib ko'paytirayotgan bo'lishingiz mumkin. Biroq 5 mahal namoz har bir musulmon zimmasidagi farzdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu ni Yamanga jo'natayotib, Alloh taolo 5 mahal namozni har bir bandaning zimmasiga farz qilganini yetkazgan deb alohida ta'kidlaganlar. Demak, bir kunda 5 mahal namoz farzdir, 2 yoki 3 mahal emas. Barchamizga yaxshi ma'lumki, birorta eshikni ochish uchun albatta kalit kerak. Xuddi shuningdek jannatga kirish uchun ham kalit talab etiladi. Agar jannatga kirishni istasangiz, sizga kalit kerak bo'ladi. Axir bu dunyoda ham eshikdan kirish uchun kalit kerak bo'layapti-ku. Aytaylik, bir tanishingizga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsangiz, uning raqamini terasiz. Bordi-yu birgina raqamni noto'g'ri tersangiz, siz yaqin odamingiz bilan gaplasha olmaysiz. To'g'rimi? Har bir kalitda o'zining tishlari bo'ladi. Tasavvur qilib ko'ring-chi, kalitingizning bir tishi bo'lmasa nima bo'ladi? Istasangiz sinab ko'ring. Kalitingiz tishidan bittasini sindirib, ochishga urinib ko'ring-chi. Eshik ochilarmikin? Vaholanki, kalitda birgina singan tishdan boshqa yana bir qancha butun tishlar bor. Demak, jannatga tushishni istar ekansiz, siz 5 mahal namozni o'z vaqtida ado etishingiz kerak ekan. Aziz birodarim, ibodatlarga, xususan namozga dangasalik qilishdan ehtiyot va uzoq bo'ling. Namoz vaqti kirganda yumshoq to'shagingizda yotgan yoki ayolingiz bilan birga bozorda bo'lsangiz ham, biror ish bilan band yoki farzandlaringiz bilan birga o'ynayotgan bo'lsangiz ham, darhol hammasini chetga surib, namozni ado etishga kirishing. Qanchalik ko'p ishlaringiz bo'lmasin, siz namozni o'z vaqtida ado etsangiz, Alloh taoloning o'zi boshqa ishlaringizni oson qilib qo'yadi. Lekin afsuski, buni ko'pchilik tushunmaydi. Odatda biz o'zimiz uchun oson bo'lgan amallarni qilamiz, lekin qachonki nafsimizga og'ir keladigan ishga duchor bo'lsak, o'zimizni olib qochamiz. Bugungi kunda o'zining gavdasi, mushaklari bilan maqtanadiganlarning video lavhasi juda ko'payib ketdi. Buning sababi hozirgi yoshlar mushaklarni ishirib olishga juda qiziqadilar. O'zlarini boshqalardan kuchli deb hisoblaydilar. Lekin aslida haqiqiy kuchli inson kim? Mushaklari baquvvatmi? Yo'q, aslo unday emas. Bomdod namoziga turish uchun ustidagi ko'rpasini ko'tara olgan haqiqiy kuchli odamdir. Agar o'zingizni kuchli deb bilsangiz, bomdodga turishda sinab ko'ring. Aziz ota-onalar, farzandlarimizdan biror narsani talab qilishda avvalo o'zimiz o'rnak bo'laylik. Toki yoshlar bir qo'lida og'ir toshni ko'taradigan odam kuchli inson emas, balki tahajjud va bomdod namozlariga turadigan odam haqiqiy kuchli odam ekanini yaxshilab anglab yetsinlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday marhamat qiladi. Ularning yonboshlari o'rin joylaridan yiroq bo'lur. Ular parvardigorlarga qo'rquv va umidvorlik bilan duo iltijo qilurlar va biz ularga rizq qilib bergan narsalardan infoq ihson qilurlar. Sajda surasi 16-oyat. Alloh taolo bu oyatda kuchli mu'minlar haqida xabar qiladi. Ular tunlarni ibodat bilan o'tkazib, ozuqlaydilar. Kechalari Robbil olamindan qo'rqib, uning rahmatidan umidvor holda bedor bo'ladilar. Alloh taolo barchamizni ana shunday go'zal xulqlar bilan sifatlangan bandalaridan qilsin. Amin.